Akalar, mana shu video sizdan oldingizdan, ya'ni YouTube'da chiqib keldimi? Hozir bitta like bosing. Ota-onangizni va oila a'zolaringizni 2026-yil avgust oyida Umra ziyoratiga jo'natmoqchimisiz? Mana shu video aynan siz uchun. Ya'ni Umra ziyorati kanalining qadrli obunachilari uchun maxsus video bo'lyapti. Like bosdingizmi? Ana bosdingiz, obunani ham bitta bosib qo'ying. Obuna bo'lib qo'yadigan bo'lsangiz, biz sizga chegirmali narxlarni va yangiliklarni birinchilardan ko'rib borishingizni mumkinligini ogohlantirib qo'ydik do'stlar. Ya'ni yaqin kunlarda, tez kunlarda mana shu kanalga obuna bo'lib kuzatib borsangiz, biz bitta insonga umrani mutlaqo bepulga, xudo xolasa, jo'natamiz. Albatta biz uni yangilik qilamiz va albatta bizni kuzatib boradigan bo'lsangiz, tez kunlarda mana shu yangiliklarni birinchilardan bo'lib va ota-onangizga umra ziyoratini sovg'a qilish imkonini beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Umra ziyorati kanalining qadrli obunachilari. Barchangizga xayrli kun tilaymiz do'stlar. Hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays tur firmasining rasmiy ofisida bizlar. Bugungi video syomkamizda 2026-yil va avgust oyiga qachon va qayerdan reyslarimiz bor va shart-sharoitlarimiz qanday bo'lyapti, shular haqida batafsil va to'liq ma'lumotlar berib o'tamiz. Albatta sizlardan bir donangina like va obuna bo'lish esdan chiqmasin va mana shu videomizni qarindoshlar guruhlariga, yori birodarlar, qarindoshlar, opa-singillar guruhlariga videoni maksimal darajada tarqatib qo'yishni unutmanglar azizlar. Ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz video syomkamizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, bizning safarimiz 14 kunlik bo'lib, 3 kun Madina Munavvarada, 11 kun Makka Mukarramani tashkil qiladi. 3 kun Madina Munavvarada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, 11 kun Makka Mukarramada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari taqdim qilinadi. Madina Munavvarada gahsin oraliq masofalarimiz 150-200 metr bo'ladi, ya'ni markaziyada bo'ladi. Makka Mukarramada esa 800-900 metr oraliq masofada bo'ladi. Xolovchilar piyoda borib kelishlari mumkin, xolovchilar avtobusda borib kelishlari ham mumkin azizlar. Hoziroq biz bilan ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqing va joylarini bron qiling. Bunday imkoniyat, bunday sharoitlar har doim ham bo'lavermaydi. Bu faqatgina Umra ziyorati kanalining qadrli obunachilari uchun maxsus video bo'lyapti. Xudo xolasa siz ham niyat qilgan bo'lsangiz, kommentariyada niyat qildim. Inshaalloh bizni ham ota-onamiz va oila a'zolarimiz bilan borishlik nasib qilsin deb kommentariy yozib qoldirishni unutmanglar azizlar. Va albatta bizni mana shu kanalimizni ko'rib borib kelgan insonlar, yaqinlarimiz kommentariyada fikrlarini yozib qoldiringlar. Ya'ni bizning sharoitlarimiz qanday bo'lgan va qanday sharoitlarda turgansizlar, gostinsalarimiz oraliq masofalari qanday bo'lgan, aytib yozib ketadigan bo'lsangiz, kelgusida bormoqchi bo'lib yurgan yaqinlarga ham mana shu sizning fikringiz muhim rol o'ynashi mumkin bo'ladi do'stlar. Xudo xolasa kommentariyalarimiz ochiq, nomerlarimiz 24/7 xizmatingizda do'stlar. Musofirda kuzatib turgan aka-uka, opa-singillarimiz Telegram, WhatsApp orqali ham bemalol bizga bog'lanib, aloqaga chiqib joylarini bron qilishlari mumkin. 14 kun safar mobaynida tajribali va malakali 50 boshlar hamrohligida sizlarga 10 dan oshiq ziyoratlar va sayohatlarni bitta jamlab qo'yganmiz. Xudo xolasa sizga ham mana shu safarni ilindim azizlar. Hoziroq bog'laning, aloqaga chiqing va joylarini bron qiling. Hozirgi kunda narxlarimiz hurmatli obunachilar, ya'ni 1050 dollardan qilib belgiladik. Bu standart plus paketi, ya'ni komfort paket bilan birlasha oladigan paketlardan biri hisoblanadi. Shuning uchun 1050 dollardan to'g'ridan-to'g'ri parvozlarni Centrum Air samolyotlarida amalga oshirishingiz mumkin. Ya'ni Toshkent, Jidda va Farg'ona Jidda yo'nalishi bo'yicha parvozlarimiz amalga oshirib kelinyapti. Ya'ni haftaning har chorshanba sanasiga Farg'ona, Jidda, haftaning har seshanba sanasiga esa Toshkent, Jidda yo'nalishlarimizda reyslarimizda joylarimiz bor. Hoziroq bog'lanib aloqaga chiqing. Bunday imkoniyat, bunday sharoit har doim ham bo'lavermaydi. Bu faqatgina Umra ziyorati kanalining ashaddiy obunachilari uchun maxsus video rolik bo'ldi degan umiddaman. Bizni kuzatib boring. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling azizlar. Asosiy so'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.